في القلب شعاع يهديني نور الإيمان سرى فيني وبذكرك يا ربي أرقى دوما بالروح عني. Yoshlar, sizga bir narsa aytay. Ayniqsa uylanishni o'ylaganlarga. Turmush o'rtog'i topmoq uchun qo'llagan yo'llaringizni gapirib o'tirmayman. Siz ham bilasiz, men ham. Siz ko'rib chiqqan variantlar, qilgan suhbatlaringiz, tajriba qilgan ijtimoiy munosabatlaringiz Alloh bilan sizning yoringizda. Sizni ayblashdan yiroqman. Ammo bilamanki, ba'zilaringizning ichingizda aybdorlik hissi bor. Mening birinchi iltimosim, yolvoraman, o'tinib so'rayman. Bu hayotda ega bo'la olishingiz mumkin bo'lgan eng katta omad, eng qimmatbaho boylik toza bir qalbdir. Pok bir qalb. Chunki bu jannatga kirishingizni ta'minlaydigan, qiyomat kunida sizni najotga olib boradigan bir kalitdir. Va agar qalbingizni vaqtidan oldin noshar'iy bir munosabatga sarflasangiz, so'ngra qalb kirlanishni boshlaydi. Va bir qalb kirlanishni boshladimi, u ortiq Alloh azza va jalla uchun mos emasdir. Shuning uchun ishqiy munosabatlaringizning yoki noshar'iy munosabatlaringizning bir ruhiy ta'siri bo'lmaydi deb o'ylamang. Albatta va aniq bo'lajakdir va ichingizdagi eng qadrli narsani yo'q qilajakdir. Ya'ni demoqchi bo'lganim, iymoningizni. Siz u iymoningizni himoya qilishingiz kerak. O'zingizga bir umr yo'ldosh qidirayotib bir go'zalni topganingiz, insoniy sifatlarini yoqtirganingiz va hokazo. Bu hammasini o'zda jam qilgan birini qidirishingizda muammo yo'q, ammo prinsiplarni unutmang. Shu bir nechta prinsip. Agar ularni boshqara olsangiz, menimcha bu jarayonni to'g'rilay olasiz. Onlayn nikohlarni gapirmayapman. Bilasizmi nimaga? Agar bu prinsiplarga ergashsangiz, onlaynmi, yonidami, kompasdami, konferensiyada umr yo'ldosh qidirishingizning farqi yo'q. Nima bo'lganda ham farqi yo'q. Bu o'ziga xos prinsiplarga rioya qilmoq masalasi. Bu narsalardan ba'zilari bilan yashashga harakat qiling. Munosabatlaringizda ancha o'zgarishni sezasiz. Avvalo shuni bilingki, erkaklar, siz yoqtirgan qiz kimlarningdir singlisi, kimlarningdir qizi, kimlarningdir oilasini qadr-qimmati va nomusi, ya'ni unga uzoq-uzoq termular ekan siz kimlarningdir sizning singlingizga ham shunday boqishni o'ylang. Buni o'zingizga eslatib yuboring. Bu yerda bir qizning nomusi asosiy masala ekanini unutmang. Qisqa bir boqishda ko'rib, "O, unga uylanishni istayman. Juda chiroyli ekan" deyishingizda muammo yo'q. Shu qisqa boqish yetarli bo'ladi va nomusli yo'lni tutgan bo'lasiz. Keyin ikkinchi narsa, avvalo atrofda buzuq kabi mana bunday yurmang. Bunday qilmang. Bizning bu yerda tiriltirishga harakat qilayotganimiz islom ruhi bu emas. Ya'ni bu bir. Ikkinchi, agar uchratganingiz sizni qiziqtirib qo'ysa, hurmatli bir yo'l bilan yaqinlashing. Ya'ni yosh qizga nikoh uchrashuvlarida yo'ldoshlik qiladigan kimdir bo'ladi. O'sha yaxshi, hech bo'lmaganda bir hamroh bor va agar vaziyat bunday bo'lmasa, eng yaxshi yaqinlashish, samimiy aytaman, vositachilik orqalidir. Singlingizni uni tanigan bir do'sti bordir va u do'stingizni ham boshqa bir do'sti va boshqa boshqalar. Iloji boricha uzoqdan yaqinlashing. Orada vositachi bo'lmasa, shayton buni sevadi. Sizning ichingizga, uning ichiga bir narsalar qo'yadi. Xijolat tortishlar, keyin kulishmalar, so'ngra xabar yozishmalar boshlanadi. So'ngra bir-biringizni Facebookdan qo'shasiz. Kechalari soatlarcha bir-biringiz bilan gaplashasiz. Skype'dan ko'rishmalar boshlanadi. So'ngra ishlar chegaradan chiqadi. Asta-sekin, ammo keyin chegaradan chiqadi. Iloji boricha uzoqdan yaqinlashing. Ba'zi insonlar so'raydilar, "Xo'p, uni qanday taniy olaman?" Taniy olasiz. U kishini tanishda hech qanday muammo yo'q, ammo boshqalarni ham sababchi qiling. Va bugun ochmoqchi bo'lgan asosiy mavzuim ham shu. Ikki oilaning bir-biri bilan gaplashishida hech qanday zarar yo'q. Bu juda rasmiy emas. Nikohlanaman deb aqldan ozmang. Faqat ikki inson hurmatli bir shaklda bir-biri bilan gaplashishga urinyapti. Buni boshqa narsa deb tushunmang. Ba'zi yigitlar, "Oilamga aytishni istamayman, hali u qadar jiddiy emas." Aslida muammo ham shu. Jiddiy bo'lmasa ham oilangizga aytishingiz kerak. Va oilangiz ham tushunishi kerak. Ularga yaqinlashmaslik kerak, jiddiy qabul qilishlari mumkin. Bu tahlikali emas, faqatgina ikki oila gaplashadi. Aloqa mana shunday bog'lanadi. Siz sababchi bo'lmasangiz ham baribir o'zlari qilishmoqchi edi bu ishni. Buni to'xtata olmaysiz. Vaz o'qiganingiz bilan to'xtamaydi. Bu oldindan bo'lyapti, bo'lib kelmoqda va bu faqat 2013-da boshlamadi. Bu allaqachon bo'lmoqda edi, har tarafimizda. Men universitetga kirgan paytim bularni bo'lmagan deb o'ylaysizmi? U zamon ham bo'lardi. Bular haqiqatlar. Baqirib so'kkandan ko'ra haqiqatlar bilan yuzlashishimiz lozim. Yuzlashishimiz kerak. Shuning uchun oilangizni ham sabab chiqiling, ammo katta bir masala kabi hayajonlanishlariga yo'l qo'ymang.
Bir oila bilan gaplashdi. Bir yigitning yaqini va yonida hamrohi bo'lgan bir qiz bilan bir-birlarini tanishdi. Muammolarni yechishga bo'lgan harakatida katta muammo yo'q. Agar bo'lsa bo'ldi, bo'lmasa alhamdulillah. Davom etasiz. Agar hissiy bog'langan bo'lsangiz, ichingizda kapalaklar uchayotgandek bo'lgandir, ammo butunlay ulkan kabutarlarga aylanmagandir. Ya'ni u qadar aqldan ozadigan darajada hissiy bog'lanmagandirsiz. His tuyg'u bilan bog'lanishning muammosi ham shu. His tuyg'ula bog'langan bir erkak yoki qizga oshiq bo'lib, u bilan turmush qurishim kerak deyishni boshlaganingizda, avvalo bu ish amalga oshishiga doir hech bir ishonchingiz yo'q. Ikkinchisi, kimgadir ko'ngil bersangiz, boshqa birovlarning nima deb o'ylashi sizni qiziqtirmaydi. Bu qadar aqldan ozsangiz hech kimni tinglashni istamaysiz. Ya'ni oilangizni tinglamaysiz, uning oilasini tinglamaysiz, akangizni, opangizni tinglamaysiz. Kimsaning nasihati siz uchun ahamiyatli emas ortiq. So'ngra oilangiz sizni bir shayxga olib borishga urinadi. Shayx, bu bola bilan gaplashing. Unga uylanma. Okay. Foydasi yo'q, endi juda kech. Bunday vaziyatlarda ikki narsadan birisi amalga oshadi. Agar qizga uylansangiz, oilangizga dars ketadi, chunki buni qilish uchun oilangizga urush ochdingiz. Va agar oilangizga quloq solsangiz, doimo siz yarador bo'lasiz. Ortiq sog'lom bir munosabat o'rnata olmaysiz, chunki aqlingizning bir chekkasida boshqasi bo'ladi. Yangilarni qurish uchun ma'naviy sog'lommassiz, ya'ni. Shuning uchun bunday qilmang. His-tuyg'uga berilib o'zingizni bog'lamang va boshqalarni ham qiynamang. Agar bu konferensiyadan keyin dahlizdan pastga tushayotib bir qizni ko'rib sevib qolganingizni o'ylasangiz, bu sevgi emas, faqatgina gormonlaringiz. Tabriklar, siz o'smirsiz. Shunday emasmi? Bu sevgi emas, nima bo'lsa ham. Ya'ni, yoshlarga jiddiy tavsiyam shuki, yana ham jiddiy bo'lishimiz kerak. Buning ikki yo'nalishi bor. Ota-onalar va yoshlar. Yoshlarga maslahatim yana ham qat'iyatli bo'ling. Oilalarga maslahatim siz yana ham yumshoqroq bo'ling. Ya'ni qarshimizda tengsiz bir vaziyat bor. Chizgilari bo'lmagan bir yoshligimiz bor. Cheklovlar yo'q, hech narsa noto'g'ri emas, hamma narsa qila oladi. Assassin's Creed tagidek falon, shunday emasmi? Boshqa tarafdan oilalar juda qattiq qo'llar va bu munosabatlarda haqqoni emaslar va shuning uchun o'z jamiyatimizni bo'g'ib qo'yapmiz. Subhanalloh. Bu bunday bo'lmasligi kerak. Xo'p, endi oilalilar, qo'llaringizni ko'taring. Inna lillahi va inna ilayhi raji'un. Xo'p, yaxshi. Bu yerdagi oilali juftlar, vazifalaringizning bir bo'lagi yoshlarning oila qurishiga yordamchi bo'lmoq. Bu yerdagi yosh juftlar, erkak ham, ayol ham, ikkingizning ham oila qurmagan va anchadan buyon tanidigan do'stlaringiz bor va oralarida siz turishingiz kerak. Ular noma'lum internet saytlariga ketmasdan oldin. Shundayki, bitta odam butun saytlarda bor, butun saytlarda profili bor, hamma uni taniydi. Do'stlarimdan biri uylandi. 30 ga yaqin islomiy oila qurish saytlarida profili bor edi va mendan oila qurish suhbatini qilishimni istadi. Men ham aytdimki, internet endi eskisi kabi bo'lmaydi. Internet ustidan katta bir yukni ko'targanim uchun uning tezligi oshib ketsa kerak. Butun u profillar bilan birga. Yillardir qulagan serverlar endi yana onlayn. Chunki tabriklar, endi oilalisan. Oila haqidagi suhbatlarimda biroz toshbag'ir bo'lganimdan unga aytdimki, bu atrofdagi zaldagi oilasiz har xonim singlimiz sening haqingda hamma narsani biladi. Bo'ying, qayerda ishlashing, yaxshi ko'rgan ranging, chunki ha, ular ham veb-saytlarda bor edilar. Mashalloh. Xo'p, bu onlayn narsaga qarshi emasman. Rostdan qarshi emasman. Bu bir haqiqat. Agar hech bir bog'lovchingiz bo'lmasa, nima qila olasiz? Ammo e'tiborli bo'ling. Sayoz mezonlar qidirmang faqat. Hayotingizning qolganini birgalikda yashaydiganingiz birini qidiryapsiz. Va siz oilalaridan bo'lgan bir yil amakivachchalari bilan turmush qurishga majburlangan yosh qizlar, siz oila qurishga majburlanganlar va bu odam bilan oila qurishga majbursan deyilganlar. Xo'p, mana bunga nima deysan? Boshqasini keltirdik. Mana yana boshqasi. Bu qanday donolikki, borgan sayin chirkinlashadilar. Sababi nima bilmayman. Ammo borgan sayin chirkinlashadilar va sizga bo'lgan bosim kuchayadi. Chunki madaniyatning oxirgi nuqtasiga erishish arafasidasiz. Ijozatingiz bilan sizga aniq va jiddiy shaklda bir narsa aytay. Og'zingizni ochmas ekansiz. Agar siz og'zingizni ochmas va ochiqchasiga men bu shaklda yashashni istamayman. Kelajakdagi 50 yilim bunday bo'lishini istamayman. Mening qilishni istaganim bu emas. Agar og'zingizni ochmay hech narsa aytmasligim kerak. Oilam meni tushunmaydi desangiz. Yo'q.
Oilalar, siz ochiqcha gaplashmaguningizcha muammolari yechilmaydi. Baqirib chaqirishni nazarda tutmayapman. Qizlar, ochiq va aniq bo'lishingiz kerak va oilangizga buni bildiring. Bu bunday bo'lmaydi. Bu hurmatsizlik emas va ota-onalar, iltimos buni eshiting. İltimos bunu eşitin. Kızlaringizni baxtsiz bo'ladigan bir turmushga zo'rlamang. Ular nomidan yo'q, u baxtli, biz uni bilamiz. Umuman bilmaysiz. Uni tanimaysiz. U baxtli emas. Men so'raganim uchun shunday aytyapsiz. Yo'q, u yaxshi. Bilmaydilarki, ustozlariga yig'lab borib, otam turmushga bermoqchi, turmushga chiqishim kerak deydi. Kuyovni ko'rdingmi? Yo'q, ammo oilam shu. Nima qila olardim? Islomda nima bo'lsa bo'lsin, oilangning so'zini tinglashing kerak. Ha, Islomda oilangning so'zini tinglashing kerak. Lekin ayni vaqtda Islomda oilalar adolatsiz bo'lmaydi. Istaganlarini qilishlariga doir bir ruxsatnoma yo'qdir. Unday bir haqlari ham yo'q. Islomda oilalar va bolalar ishonch to'la bir munosabatga ega bo'lishlari kerak. Ba'zi oilalarning bilgan bitta oyat: va ota-onaga yaxshi munosabatda bo'ling. Qur'ondan bitta bilganlari oyatning oxirini ham bilmaydilar. Va tasdiqlashni biling. Bo'ldi. Qarang, dinimiz ota-ona haqlarini insoniyatning bilgani butun boshqa dinlardan ko'ra juda ko'p ta'kidlagan. Boshqa dinlardan juda ham ko'p, ammo dinimiz ayni vaqtda adolatni, mas'uliyatni, javobgarlik tushunchalarini ham ta'kidlagan. Oilalar bu qadar huquqga, shunchalar javobgarlik bo'lmaganda ega bo'lmasdi. Qizlaringizga va o'g'illaringizga javobgarligingiz bor, haqiqatan bor. Bu suhbatdan keyin uy vazifangiz nima bilasizmi? Oilangiz bilan ochiq, to'g'ri, aniq va jasur bir suhbat. Qachon oila qurishingiz, nima uchun, qanday inson bilan oila qurishingizni o'ylaganingiz haqida va ota-onalar, jahlingiz chiqmasin, o'zingizni yo'qotmang. Va yoshlar, endi bu oxirgi qismi. Biroz yoshlar bilan ham gaplashmoqchiman. Qizlarga biroz gapirdim. Hech narsadan qo'rqmang. Uyalchan bo'lmang, yana ham kuchli bo'ling. Yoshlar, katta bo'lish vaqti kelmadimi? For God's sake. Tinglang, tinglang. Agar 20 yoshlarda bo'lsangiz, har ta'tilga chiqqaningizda, maktab ta'tili yoki har hafta oxirida PlayStation 3 yoki 4, Xbox yoki boshqa nima bo'lsa ham o'yin o'ynab ekran qarshisida vaqt o'tkazsangiz, hanuz katta emassiz demak. Boring avvalo universitetda yoki litseyda bo'lsangiz ham bir ishga kiring. Menga farqi yo'q. Bir ishga kiring. Bu sizni ulg'aytiradi. Bu sizni oila qurishga tayyorlaydi. Faqat qizlarni ko'rib yoqtirib yurishingiz oila qurishga tayyorsiz degani emas. O'z oyoqlaringizda tura olishingiz uchun ozgina mas'uliyat his etishingiz kerak. Va yoshlarning oilalari, agar bolalaringizni ishlashga undamasangiz, alhamdulillah kuchim yetadi, doktorman, muhandisman, ro'zg'orimni tebrata olaman, ishlashlariga hojat yo'q desangiz, hojati bor. Chunki bu ularning tarbiyalarining bir parchasi. Avtomobil shinasi almashtirmayapsiz. Temirchida ishlaysizmi? O't o'rasizmi? Farqi yo'q, ishlang. Bu pulni qadrlashni o'rgatadi. Bu sizga mas'uliyatga qarshi hurmat beradi, hayotga hozirlaydi. 20 yoshimda oilamga uylanishim kerakligini aytdim. Men pokistonliman va bu o'z joniga qasd qilish ekanini bilsangiz kerak. Ammo bilasizmi, men 16 yoshimdan buyon Nyu-Yorkda haftalik 40 soat ishlayotgandim. Haftalik 40 soatdan oz ishlamasdim. Bu men uchun qulay bir hafta bo'lardi. O'sha vaqtda litseyga, universitetga ketardim. Ishlaganim uchun universitetni ancha uzun vaqtda bitkazdim. Oilamdan bir marta bo'lsa ham o'qish to'lovlari uchun pul olmadim. Rad etardim va bo'lmaydi. Bera olmasam o'qishga bormayman, o'zim hal etaman derdim. Poyavzal do'konlarida, jarrohlik materiallari ofislarida, mahalliy Queens gazetalarida ishladim. Har xil jinnicha ishni qildim. Hind oziq-ovqat do'konlarida ham ishladim. Shunday jirkanch. Qachonlardir ishladim, ammo ishladim va bundan faxrlanaman va uyalmayman. Bir sayohat agentligida ishladim va xo'jayinim qo'rs, bangladeshli odam edi. Bangladeshlilarni yaxshi ko'raman, ammo u juda qo'pol edi. Unga sayohat nazoratchisi derdim. Haqiqatan yomon odam edi. Agar kuniga yetarlicha savdo qilmasam menga baqirardi va bir kun men ham unga baqirdim va ishdan bo'shadim. Va yaqin 10 yildan so'ng Long Islandda xutba berardim va u birinchi safda turardi. Endi soqolim ham bor edi. U paytlarda yo'q edi, ammo u meni baribir tanidi. Menga shunday qilayotgandi. Jumadan keyin hamma assalomu alaykum, Nomal xo'jam, qandaysiz, bolalarga duo qiling derkan u keldi. Qo'limni siqdi, bag'riga bosdi va aytdiki, hali ham foydasizsiz. Men ham aytdimki, bilaman. Buni sizga nega aytib beryapman, bilasizmi? Shuning uchunki, ishlashda uyaladigan narsa yo'q. Sizni siz qilgan narsaning bir parchasi bu. Men 22 yoshimda uylandim va bunga haqli edim deb bemalol ayta olaman. Chunki anchadan buyon oyoqqa turgandim.
o'z ehtiyojlarimni o'zim qoplardim. Va shuni qila olsangiz, eng katta narsalarni kutmang. Qaynonam va qaynotam tom ma'noda aqldan ozganlar. Ishdan bo'shaganimdan 6 oy o'tib uylandim. Ishim yo'q edi va uylandim. Chunki ular Tushunarli. Vaqtimiz tugayapti. Pulim bo'lgani uchun uylanmadim. Uylandim chunki ayolimning oilasi meni buning uchun yaxshi ekanimni o'ylayotgandi. Bori shu, men o'zimni ularga isbotlay olardim. Bori shu. Bir erkakda shuni qidiring, yoshlarda mana shuni qidiring. Alloh azza va jalla yoshlarimizni oilaning yukini ko'tara oladigan haqiqiy inson holiga keltirsin. Va bu yerdagi turmush qurishni o'ylayotgan singillarimizga chiroyli umr yo'ldosh bo'lishlarini nasib etsin. Alloh azza va jalla uylanishni o'ylagan butun yosh bekorchilarimizga ularning hammasiga bir baxtli oila qura oladigan umr yo'ldosh qidirishlarida ko'makdosh bo'lsin. Alloh ayni vaqtda bu yerdagi ajrashgan insonlarga yangidan va tez fursatda oila qurishlariga yordam bersin.